Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi mavzuyimiz farzand ko'rishni istayotgan juftliklar qiladigan asosiy 10 ta xato haqida bo'ladi. Agar videorolikimiz sizga yoqsa, qizil yozuvdagi podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni va kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldirishni unutmang. Demak, birinchi xatolardan biri jinsiy aloqani muntazam ravishda qilmaslik, jinsiy aloqani faqat ovulyatsiya kunlari qilish homilador bo'lish imkoniyatini oshiradi yoki uzoq vaqt jinsiy aloqada bo'lmay turib aloqa qilganda spermatozoid kuchi oshadi degan xato fikrlar ba'zi juftliklarni yo'ldan uradi. Aslida jinsiy aloqa muntazam ravishda juftliklarni xohish va istaklardan kelib chiqqan holda amalga oshirish kerak bo'ladi. Juftliklar qiladigan ikkinchi xato tez-tez jinsiy aloqada bo'lish. Albatta, muntazam ravishda bo'ladigan jinsiy aloqa homiladorlik yuz berishi uchun yaxshi yo'ldir. Lekin muntazamlik bilan ko'plik har xil narsa. Juda ko'p, masalan, kuniga bir necha marta aloqada bo'lish spermatozoidlarning urug'lantirish kuchini yo'qqa chiqarishi mumkin. 3-chi xato. Aloqani bir holatdagina amalga oshirish. Ayol va erkakning jinsiy a'zolari shakli va razmeri har xil bo'lgani tufayli biror ayolga homilador bo'lish uchun bir holat to'g'ri kelsa, ikkinchi ayolga bu holat aslo to'g'ri bo'lmasligi mumkin va homilador bo'lishga to'sqinlik qilishi ham mumkin. Shuning uchun aloqani har xil holatlarda amalga oshirish eng samarali usullardan biridir. 4-chi sabab. Bepushtlik sababini ayoldan izlash. Ko'pincha oilalarda uzoq vaqt farzand bo'lmagan davrda ayollar davolanishni boshlaydilar. Lekin statistikaga qaraganda bepushtlikning sababchilaridan 40% erkak kasalliklarga to'g'ri kelar ekan. Shuning uchun davolanishni ko'zda tutgan juftliklar uni birgalikda boshlaganlari maqsadga muvofiqdir. 5-chi xatolardan biri ovulyatsiya haqida bexabar bo'lishdir. Ovulyatsiya davri homilador bo'lish uchun eng kerakli davr hisoblanadi. Aynan shu davrda bo'lgan jinsiy aloqa natijasi homiladorlikka olib keladi. Ba'zi ayollar ovulyatsiya davrini hayz ko'rgan kunidan 14-chi kuni deb sanab belgilaydilar. Lekin bu xatodir. Hayz sikli turlicha bo'lgani kabi ovulyatsiya davri ham hammada har xil kechadi. Shuning uchun ovulyatsiya kunini aniqlab, keyin qo'shilish juda yaxshi samara beradi. Buni aniqlash uchun turli xil yo'llar mavjud. Bulardan biri UZI tekshiruvidir. 6-chi xato. Jinsiy aloqani aynan ovulyatsiya kuni qilish. Ovulyatsiya kuni aniq bo'lgan taqdirda ham aloqani undan oldin va bir kun o'tgach qayta qilish tavsiya etiladi. Chunki urug'lanishga tayyor bo'lgan tuxum hujayrasi 24 soat davomida urug'lanishga moyil bo'ladi. 7-chi xato. Kimyoviy kontrasepsiya vositalardan foydalanishdir. Ba'zi ayollar uzoq vaqt mobaynida spermatozoidlarni nobud qilish xususiyatiga ega. Chunki ular kontrasepsiya vositalarini qo'yganligi esdan chiqib, yoki kontrasepsiya vositalari doimiy turgandan keyin inson organizmini zararlanishini unutib qo'yishadi. Shu bilan birga homiladorlik kechikishiga sabab bo'ladi. 8-chi xato. Shifokorga shoshilishdir. Ayol turmushga chiqib 3-4 oy o'tgach shifokor qabulga shoshiladi. Maqsad tezroq davolanib, tezroq farzandli bo'lishni istaydi. Lekin normada kamida 1 yilga yashab turib ham, muntazam ravishda jinsiy aloqada bo'lib turib ham homiladorlik yuz bermasligi mumkin. Shoshib shifokorga borish kerak emas. Ba'zida zararli muolajalarni qabul qilish noto'g'ri hisoblanadi. Yaxshisi 1 yil kutib, keyin bir chora o'ylab ko'rish kerak. 9-chi xato. Umumiy salomatlikka ahamiyat bermaslik. Farzand ko'ra olmayotgan juftliklar asosan o'z reproduktiv salomatliklariga ahamiyat beradilar. Lekin erkak va ayolning
umumiy salomatligi ham farzand ko'rishga muhim ahamiyatga egadir. Masalan, og'ir vazn, stress, ko'p chekish, ba'zi dori vositalarini qabul qilish, ichish kabilar homiladorlik yuz berishiga to'sqinlik qilishi mumkindir. 10-chi xato. Faqat homiladorlik haqida o'ylash. Shunday juftliklar borki, ular uchun jinsiy aloqa homilador bo'lishdan iboratdir. Aloqalar soni, holatlar, ovulyatsiya davri, hay sikli kabi mavzular er-xotin uchun asosiy suhbat mavzusiga aylanib ulgurgan. Lekin shuni unutmaslik kerakki, ayolning psixologik holati, erkakning psixologik holati homilador bo'lish muhitini kamaytirishi mumkindir. Hurmatli juftliklar, siz bu xatolarni takrorlamaslikka harakat qiling va o'z juftingizni va o'zingizni asrashni unutmang. Siz sog'ligingiz uchun qayg'urishingiz kerak. Agar videoroligimiz sizga yoqsa, kanalimizga a'zo bo'lib qo'yishni, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldirishni unutmang. Xayr, sog'omon bo'ling.